Buydu koptu kuşağı da ha. Koylar yaş kodu lazım. Ha. Oyt bir adikim bizde. Oyt bir adikim bizde. Yok. Yok. Oytmay. Lekin hay mana shunday o'tirishlar ko'p bo'lay bersa yana qatta oshxuday ya. Bozor. Nasib bo'lsa oshxudaylarda ham yaxshi o'tkaray. Bir ikkita mullani chaqirayik. Duo olayik. Yel ko'karsin, o't bo'lsin. Mollar qo'zlab ko'paysin. Oshxudayni xudo bir nima qilsa ikki marta ham xo'jasak bo'lardi. O't ko'kalam paytda bir marta, qurag'an paytda bir marta xo'jasak ikki marta xo'jasak. Shunday sog'liq bo'lsin. Salomatlik bo'lsa hammasi bo'ladi og'aynlar. Mana shu kunga bor bo'lsinglar, hammalaringning oilalaringga baxt, tinchlik, sog'lik, salomatlik, ishlaringning Alloh barobarini bersin. Ey, reklama. Aha.